Assalamu alaikum. Menim ismim Tara Pandeya. Men rakosaman. Mission is to make Uzbek dance and dance forms from Central Asia. Mening maqsadim O'zbek raqsi va Markaziy Osiyo raqs turlarini xuddi balet kabi jahon sahnalarida qadrlanishiga, zavq va hurmatga sazovor bo'lishiga erishish. On the same level as ballet. Men bu raqsga ilk marta tasviriy san'at orqali oshiq bo'ldim. 12-13 yoshimda muzeyda miniatyuralarni ko'rib qolgandim. Undagi raqqosalar va sozandalarga mahliyo bo'lib, hayotda qanday ekan bu deb o'ylab qoldim. San Fransisko juda ko'p millatli. U yerda o'zbek ustozlaridan saboq oldim. Bu musiqani eshitishim bilan badanim harakatlana boshlaydi. Men mo'g'ul raqs usullarining Hindistondagi qataq raqsiga ta'sirini tadqiq qilyapman. Bu hali hech ham o'rganilmagan. Mo'g'ullar hukmronligi ostida Hindiston saroylarida qataq raqsi paydo bo'lgan. Hind raqsining 8 ta mumtoz turi bor. Faqat qataq raqsida davomiy aylanish usuli bor. Menimcha bu tasodif emas. U davrda Hindistonda yashagan o'zbek, tojik, afg'on hukmdorlari muayyan raqs va musiqiy didga ega bo'lganlar va bu hind san'atiga ham ta'sir qilgan. Miniatyuralarga qarasangiz, 15-asr boshlarida raqqosalar ko'ylagi osilgan. 100 yildan keyingilarda esa ular aylanayotgan holda. O'zbek raqsi go'zalligi o'ta boy, bepoyon va chuqur. Dunyoda noto'g'ri tasavvur mavjud. Go'yoki g'arb san'ati innovatsion, zamonaviy va taraqqiyparvar. Sharq san'ati esa go'yoki qotib qolgan milliy va an'anaviy san'atdir. Bu menimcha katta xato. Sharq san'ati, xususan musiqa va raqsi, ko'p bilim va madaniy g'oyalarning manbaidir. To the movement and into the music. In Uzbekistan,
my wish is that they will appreciate the dance. Umid qilamanki, O'zbekiston xalqi o'z raqqosalarining mahorati, ularning og'ir mehnatini qadrlaydi. Ba'zida sezdim. Ha, raqqosa deya yerga urishadi. Lekin professional raqqosalar madaniy merosni avloddan avlodga tashuvchi vositachilardir. Mayli, o'zbek raqqosa kelib Angliyada tomosha ko'rsatsa, hamma uni naqadar chiroyli ekan deya olqishlaydi. Lekin aslida buning ahamiyati yo'q. Bu raqqosalarni ularning o'z xalqi qadrlashi kerak. Bu yuksak san'atmi yo'qmi? Madaniyatimizning bu qismidan g'ururlanamizmi? Qizim yo o'g'lim raqqos bo'lmoqchi bo'lsa, men faxrlangan bo'larmidim? Agar yo'q deb javob bersangiz, balki qayta muhokama qilish kerakdir. Nega ularni qo'llab-quvvatlamaymiz? Sizning tarixingiz shu qadar boy, san'atingiz shu qadar turfa xilki, uning asrlar osha jon saqlab qolishi uchun xalq o'z san'atkorlarini buyuk san'at vakillari deya e'zozlashi kerak. Sekizinchi mart muborak.